Madina bonu, menda bitta savol tug'ildi. Ijtimoiy tarmoqlarda kelgan xabarga men o'z fikrimni bildirishim yokida uni boshqa ijtimoiy tarmoqlarga tarqatishim mumkinmi? Albatta mumkin. Siz o'z xohlagan axborot olishingiz, izlashingiz yoki tarqatishingiz mumkin. Faqatgina amaldagi konstitutsiyaviy tizimga qarshi qaratilgan axborot qonun bilan cheklanadi. Shu bilan birga fikr yuritish erkinligi ham bor. Fikr yuritish erkinligingiz davlat siri va boshqa sirlarga taalluqli bo'lgandagina qonun bilan cheklanadi. Bu O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 29-moddasida aytib o'tilgan. Shu bilan birga siz o'zingiz va boshqalar bilan birgalikda vakolatli davlat organlariga ariza yoki o'zingizni qiziqtirgan masalalarga taklif, shikoyatlar bilan ham murojaat qilishingiz mumkin. Bu esa O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 35-moddasida aytib o'tilgan. Men Madina bonu Norigitova, Madina bonu o'quv markazida o'qiyman. Agar huquqiy bilimlaringizni yanada oshirmoqchi bo'lsangiz va kelajakda yurisprudensiya yo'nalishi bo'yicha o'qimoqchi bo'lsangiz, Madina bonu o'quv markazini tavsiya qilaman.